Assalomu alaykum azizlar, men dizayner Shahzoda Muhammedova yosh dizaynerlarga casting e'lon qilmoqchiman. Bu degani yosh iste'dodlarga imkoniyat bermoqchimiz. Siz agarda Shahzoda Atelier modalar uyi qoshidagi Shahzoda Fashion School modalar maktabida bepul ta'lim olishni istasangiz va orzu qilayotgan bo'lsangiz, sizga bu imkoniyatni biz casting orqali beramiz. Buning uchun siz o'zingizni chizgan rassomlik eskizlaringizni quyidagi raqamlarga jo'nating va 10-avgust kuniga qadar biz barcha eskizlarni, ya'ni millionlab eskizlarni ko'rib chiqamiz. Ular ichidan 3 nafar eng zo'r iste'dodli rassom dizaynerlarni tanlab olamiz va bizning Shahzoda Atelier modalar uyimizga taklif etamiz. Shoshiling, agarda sizning do'stlaringiz orasida rassomlar va dizaynerlar bo'lsa, albatta ushbu videoni ularga jo'nating, chunki ular ham xabardor bo'lsin. Va shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin, yangi dizaynerlik va tikuvchilik bituvchilik yo'nalishlari bo'yicha Shahzoda Fashion School modalar maktabida qachon guruh ochiladi degan, albatta siz quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Shoshiling, joylar chegaralangan.